Telaffuz qilib, ni tovushi qayerda ekanligini, so'zning boshidami, o'rtadami yoki oxirida kelayotganligini aytib o'tish yodingizdan ko'tarilmasin. Biz esa hozir siz bilan darsligimizning 11-betidagi non haqida suhbatlashamiz. Marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. Rasmga qarab gap tuzing. Topshiriq tushunarli bo'ldimi? Marhamat, rasmga qarab gap tuzamiz. Gaplaringizni albatta ovoz chiqarib, yaqinlaringizga eshittirib aytish esingizdan chiqmasin. Tuzib bo'ldingizmi? Marhamat, mashqimizni davom ettiramiz. Aytilgan gaplarni diqqat bilan eshiting va gaplarning tuzilmasini tuzing. Demak, topshiriq shunday ekan. Hozir sizga gaplar eshitiriladi, diqqat bilan eshitasiz va gapni tuzish chizmasi bor edi. Avvalgi darslarda birgalikda chizgan edik, to'g'rimi? Ana shuni siz tayyorlab qo'ygan oq qog'ozga qalamlaringiz yordamida chizib boring. So'ng birgalikda tekshirish mumkin bo'ladi. Marhamat, tayyormisiz? Unday bo'lsa, gapni eshitamiz. Mana oshxona. Oshxonada tandir bor. Ona non yopmoqda. Nodir, Nargiza va Nafisa onaning yordamchilari. Mana aziz bolajonlar, rasmga qarab tuzilgan gaplarni eshitdik. Aytingchi, bu yerda nechta gap tuzildi? Sanab ulgurmadingizmi? Unday bo'lsa, qani keling ularni alohida birgalashib sanaymiz va tuzilmasini birga chizamiz. Mana oshxona. Mana oshxona. Gap tugadi. Nechta so'z? Tekshiring. Siz qog'ozga, men esa ekranda bajaraman. Oxiriga belgi qo'yish esingizdan chiqmasin. Marhamat, tekshiring. Sizda ham shundaymi? Topshiriq qanday bajarilganligini birgalikda tekshirib olamiz. Barakalla. Demak, biz topshiriqni to'g'ri bajarimiz. Endi esa navbat ikkinchi gapga. Oshxonada tandir bor. Oshxonada tandir bor. Marhamat, chizishni boshlang. Tayyor bo'ldimi? Birgalikda tekshiramiz. Barakalla. Sizda ham xuddi shundaymi? Demak, bu gapimiz 3ta so'zdan iborat ekan. Ona non yopmoqda. Gapni eshitdik. Ona non yopmoqda. Endi esa chizmasini chizamiz. Tayyormi? Marhamat, tekshiramiz. Barakalla. Agar sizda ham xuddi shunday bo'lgan bo'lsa, demak siz chizmani to'g'ri chizdingiz. Marhamat, so'nggi gapimiz. Nargiza va Nafisa onaning yordamchilari. Marhamat, gap tuzilmasini birgalikda bajaramiz. Marhamat, tekshirib oling. Barakalla. Agar sizda ham xuddi shunday chizilma chizilgan bo'lsa, demak siz gap mavzusini yaxshilab o'zlashtirib olgansiz. Endi esa aziz bolajonlar, mavzuyimizni davom ettiramiz. Marhamat, siz uchun juda qiziqarli topshiriq tayyorlab qo'yganman. Topishmoqni toping.
yum yumaloq jizzali, yesan juda mazali. Tog'arada shishadi, tandirlarda pishadi. Qani, aytingchi, bu yerda tandirda pishadigan ko'pgina narsaning rasmi bor. Topishmoqning javobi? Yaxshilab o'ylab javob bering. Topa oldingizmi? Marhamat, endi tekshirib ko'ramiz. Berilgan harflardan topishmoq javobini tuzing. Tuz olamizmi? Uning javobi? Non dedingizmi? Barakalla, to'ppa to'g'ri. Keling, endi shu so'zni birgalikda harflar yordamida yasaymiz. E'tibor bering. N, N, O harflari berilgan. Ularni bo'sh ketaklarga to'g'ri joylashtirsak, biz so'zni tuza olamiz. Siz uni oq varog'ingizda bajarishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi tovush N. Non. İkinci tovushimiz. O. Non. Oxirida N. Hosil bo'lgan so'zni birgalikda o'qiymiz. Non. Tekshirib ko'ramiz. Barakalla. To'g'ri javob topdingiz. Mashqimizni davom ettiramiz. Aziz bolajonlar, biz hozir topishmoqni javobini topdik. Undagi harflarni birlashtirib so'z hosil qildik. Endi esa berilgan so'zdagi harflar, tovushlar, unli va undosh hamda bo'g'inlar sonini aniqlang. Aniqlashga harakat qilamiz. Bolajonlar, biz siz bilan tovush, harf, bo'g'in haqidagi tushunchaga egamiz. Keling, endi birgalikda mana shu non so'zidagi harflar sonini sanaymiz. Nechta dedingiz? 3 tami? Demak, harflar soniga yozamiz. Siz esa og'zaki etsangiz bo'ladi. Harflar soni 3 ta. Unli tovushlar sonini sanaymiz. Bitta. Undosh tovushlar. Undosh. Nechta sanadingiz? Menda 2 ta. Tovushlar soni. Birgalikda sanaymiz. N. O. N. Tovushlar. 3 ta. Ana endi bo'g'inlar soni. Biz yuqorida uni bo'g'inlab ko'rgan edik. Keling tekshirib ko'ramiz. Bajargan mashqimiz to'g'rimikin? Qarang, hammasi yashil rangda yondi. Demak, biz bu topshiriqni to'g'ri bajaramiz. Barakalla aziz bolajonlar, siz bugungi mavzuyimizni agar to'g'ri bajargan bo'lsangiz, yaxshi tushunib oldingiz deb o'ylayman. Endi esa siz bilan bir qiziqarli mashq bajaramiz. Marhamat aziz bolajonlar, bu yerda N tovushi bor so'zlarni topib, siz ovoz chiqarib aytasiz. Men esa belgilab boraman. Tekshiringchi, siz aytgan so'zlar to'g'rimikin? Barakalla. Nar von. Nay. Ari bormikin o'ylab ko'ringchi? Yo'q dedingizmi? To'g'ri javobingiz. Nohat. Oltin. Nok. Mana aziz bolajonlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, biz rasmli ifodalovchi so'zlarda N tovushi qatnashgan joyni topishga harakat qildik. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlasak ham bo'ladi. Sizga topshiriq. Darsligingizda berilgan topshiriqlarni yuqorida aytib o'tganimdek, albatta yaqinlaringizga aytib berishni esingizdan chiqarmang. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum. Aziz bolajonlar, hurmatli ota-onalar, navbatdagi darslarimizni boshlaymiz. Hozir yozuv darsi. Qani aziz bolajonlar, oldingizga kerakli bo'lgan anjomlarni tayyorlab oling. Yozuv daftaringiz, ruchka, qalamlar, oq qog'oz tayyorlab oldingizmi? O'tirishni-chi? To'g'ri, gavdani tik tutib o'tirishni esdan chiqarmadingizmi? Unday bo'lsa, darsimizni boshlaymiz. Aziz bolajonlar, siz bilan mana ikkinchi darsdirki, harflar bilan tanishni boshladik. Kecha biz siz bilan eslab oldingiz, qaysi harf? O harfini. Barakalla, bugun esa biz siz bilan aziz bolajonlar, N harfi qanday yoziladi? Ularni yozish tartibi qanday? Shularni ko'rib o'tamiz. E'tibor bering. Alifbe darsida biz siz bilan N tovushi bilan tanishdik. N tovushi undosh tovush. N tovushini talaffuz qilayotganimizda havo og'zimizdan to'siqqa uchrab chiqadi. To'g'rimi? E'tibor bering. Mana bu doskadagi yozilgan yozuv N tovushining harf bilan ifodalanishi. Bosh harf N, kichik harf N. Bosh harf N va kichik harf N. Bu yozuv bosma yozuv. Ammo aziz bolajonlar, biz bilamizki, uning yozmacha shakli ham bordir. Keling endi bugun biz siz bilan ana shu N harfi qanday yozilishini ko'rib o'tamiz. Bu esa yozmacha N harfi. Bu harfni yozuv chiziqlarida qanday ko'rinishda bo'ladi? Ularni qanday hosil qilamiz? Hozir siz bilan ko'rib o'tamiz. Undan oldin esa har doimgidek avval barmoqlar mashqi, barmoqlarimizni yumshatib olamiz.
Endi esa qog'ozlaringizni tayyorlab oling. Hammada qog'oz tayyormi? Qalamlarchi? Barakalla. Endi esa biz siz bilan avval qog'ozning bir chetiga juda ham katta bo'lmagan to'g'ri to'rt burchak chizamiz. Ichini esa o'rgatganimdek kichik chiziqlar bilan to'ldirib chiqamiz. Qani? Men bilan baravar boshladingizmi? O'ylaymanki, bu mashq sizga qiyinchilik tug'dirmadi. Gavdani tik tutib yozish esingizdan chiqmasin. Yozib ulgurgan bo'lsangiz, marhamat, ikkinchi mashqqa o'tamiz. Bu mashq uchun qog'ozimizning yonida bo'sh qolgan joyga doirani yoki aylanani chizamiz. Atrofiga esa yana ekranda ko'rib turganingizdek chiziqchalarni chizib chiqamiz. Nimaga o'xshatdingiz? Quyosh dedingizmi? Barakalla, quyosh shakliga juda ham o'xshaydi, to'g'rimi? Undan taralayotgan nurlarni kichik chiziqlar yordamida yozish sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Yozib ulgurdingizmi? Dars tugagandan keyin uni chiroyli qilib bo'yab qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Endi esa marhamat, harflarni qanday yozilish tartibini ko'rib o'tamiz. E'tibor bering, har doimgidek avval yozuv daftarlarini biz siz bilan ko'rib chiqamiz. Qanday chiziqlar chizildi? Asosiy degan javoblarni eshityapman. To'g'ri javoblaringiz. Bunisichi qanday chiziqlar deb nomlanardi? Barakalla, bular qiya chiziqlar, ular yordamchi chiziq deymiz. Qizil rangli chizig'imiz hoshiya chizig'i, barakalla. Mana bu asosiy chiziqqa biz asosan kichik harflarni shu chiziq orasida yozamiz. Bosh harflar uchun esa yordamchi yo'lga o'tamiz. To'g'rimi? Endi esa marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. N harfi ikkita unsurdan iborat. Bu unsurlarni avval siz bilan ko'rib chiqamiz, so'ng esa ularni birlashtirib kichik N harfini yozishni o'rganamiz. E'tibor bering. Bunday tayoqchalarni siz bilan yozganmiz, to'g'rimi? Demak, birinchi unsurimiz tayoqcha. Ikkinchisiga e'tibor bering. Ilmoqcha, yuqori va pastki ilmoqchalar. Siz bilan avvalgi darslarda bunday ilmoqchalarni yozgan edik. Ana endi diqqatingizni yana ekranga qarating. Bu ikkala unsurni birlashtirib, kichik N harfini hosil qilamiz. E'tibor bering. Tayoqcha yoniga yuqori va pastki ilmoqchani qo'shganimizda kichik N harfi hosil bo'ldi. Mana aziz bolajonlar, biz siz bilan kichik N'ni qanday qilib yozilishini ko'rib o'tdik. Navbat bosh harf N'ga. Yana yozuv chizig'imiz. Demak, bosh harf N uchun biz 3 ta 1 2 3 3 ta unsurni bir-biriga birlashtirish natijasida bosh harf N'ni hosil qilamiz. Pastdan yuqoriga yozishga e'tibor qaratasiz. Yana bir marta. Demak, biz siz bilan bosh harf N'ni qanday yozilishini ko'rib chiqdik. Endi esa bir qancha mashqni birgalikda ko'ramiz. So'ng siz daftaringizga mashq qilib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat, aziz bolajonlar, yana bir marta N kichikni va bosh harfni qanday yozilishini ko'rib o'tamiz. N. E'tibor bergan bo'lsangiz, bosh harf N ni yozish uchun asosiy chiziqni pastdan yuqoriga, pastga va yana yuqoriga qo'l harakatlarini qilishimiz kerak bo'ladi. Ana endi navbat kichik harf N ga. N.
e'tibor berdingizmi? Endi kichik harf nimamiz asosiy chiziq orasiga yozildi. Mana aziz bolajonlar, daftaringizdagi mashqlardan ayrimlarini biz siz bilan ekranda ko'rib o'tdik. Endi esa marhamat, daftarlaringizni oching. Yozuv daftarlarimizni 8-chi va 9-chi betlarida bosh harf va kichik harf N-dan hozirgina ko'rsatib o'tgan mashqlarimiz berilgan. Marhamat, aziz bolajonlar, bu mashqlarni darslarimiz tugagandan so'ng hozir yaxshilab eshitib olib, keyin shoshmasdan mashq qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa biz siz bilan bo'g'inlarni qanday qilib yozish mumkin ekanligini, ularni yozayotganda nimalarga e'tibor berish kerakligini ko'rib o'tamiz. Marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. E'tibor bergan bo'lsangiz, ekranda bo'g'inlar va so'z hosil bo'ldi. Birinchi bo'g'inni birgalikda o'qiymiz. No. İkinci bo'g'in. On. Bosh harf N bilan yozilgan bo'g'inni o'qiymiz. No. Va oxirda yozilgan so'zni o'qiymiz. Non. Mana aziz bolajonlar, siz bilan endi harflarni emas, bo'g'inlarni qanday yozilganligini ko'rib chiqdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, kichik harf N bilan O harfi bir-biriga qanday holda? Barakalla, ulanib yozilyapti. Uning uchun esa N harfini O harfiga ulash joyiga e'tiborni qaratasiz. Yana bir marta ekranga qarang. No. E'tibor bergan bo'lsangiz, N harfidan keyin avval O'ning unsuri va so'ng O harfi yakunga yetkazilyapti. Ikkinchi bo'g'inimizda esa avval O harf, so'ng esa uni bog'lovchi harf unsuri va N harfi bilan yakunlanyapti. E'tiboringizni so'zga qarating. Non. Aziz bolajonlar, bu so'zni siz alifbe kitobida o'qib ko'rdingiz. Endi esa uni qanday yozishni o'rganib oldingiz. O'ylaymanki, bugungi mashqlarimiz sizga daftaringizdagi yozuvlarni yozishga yordam beradi. Hurmatli ota-onalar, farzandlarimiz yozayotgan paytlarida harf elementlarining boshlanish va yakunlanishi, ularni ulanishiga, oraliq masofalariga e'tiboringizni qarating. Mana aziz bolajonlar, shuning bilan bugungi yozuv darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz birgalikda Khan Akademiyasining onlayn video darslar olamiga yo'l olamiz. Qani ketdik? Va bugungi mavzuyimiz manfiy sonlar. Biz siz bilan juda ham qiziqarli xossani ifodalab oldik. Qutiga 6ta gulni joylashtiring. 1. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens tetani topish ish emas. Demak, yozib olamiz. 'Alaykum aziz bolajonlar. Matematika darsimizni boshlaymiz. Aziz bolajonlar, matematika darsligingiz, matematika daftar, ruchka, rangli qalamlaringiz tayyormi? Barakalla. Unday bo'lsa, darsimiz shiorini takrorlab olsak. Matematika fanlar ichra shoh, uning sirlaridan bo'lingiz ogoh. Aziz o'quvchilar, biz avvalgi darslarimizda
narsalarning xossalari, ularni farqlari va o'xshashlik tomonlari haqida suhbatlashgandik. Bugun esa biz sizlar bilan narsalarni xossalari bo'yicha to'plamlarga ajratishni o'rganamiz. Bunda menga mehnatkash Chumolvoy yordam beradi. Demak, biz bugun narsalarning rangi, shakli va hajmi bo'yicha to'plamlarga ajratamiz. Mana ekranda bir nechta narsalar paydo bo'ldi va savatcha paydo bo'ldi. Diqqat qiling. Birinchi savatchaning tasmachasining rangi olovrang. Ikkinchisiniki esa havorang. Endi narsalarni rangi bo'yicha ajratamiz. Bu apelsin. Uning rangi qanday? Olovrang. Juda to'g'ri. Demak, birinchi savatchaga qo'yamiz. Bu nima bolajonlar? Koptok. Rangi qanaqa? Havorang. Juda to'g'ri. Demak, bu ikkinchi savatchaga. Bu rasm. Rasmning rangi olovrang. Demak, qaysi savatchaga tushish kerak? Birinchi savatchaga. Keyingi rasmda nima? Shirin kulcha. Uning rangi olovrang. Demak, qaysi savatga? Juda to'g'ri. Birinchi savatga. Yostiqning rangi havorang. Demak, qaysi? Juda to'g'ri. Ikkinchi savatga. Tugmachi. Tugma ham havorang. Qaysi savatga? Juda to'g'ri. Ikkinchi savatga. Gilamchamiz rangi olovrang. Uning joyi birinchi savatda. Ro'molchamiz havorang. Iplar to'plami esa juda to'g'ri bolajonlar. Olovrang. Demak, biz to'plamlarga ajratdik. Endi ko'raylikchi, bizda qanday to'plamlar hosil bo'ldi. Mana, ko'rdingizmi? Birinchi to'plamimiz olovrangli narsalar to'plami. Ikkinchisi esa havorangli narsalar to'plami. Endi bolajonlar, biz mana shu narsalarni shakllari bo'yicha to'plamlarga ajratamiz. Uning uchun bizga ikkita savatcha kerak bo'ladi. Birinchi savatchaga doira shaklidagi, ikkinchi savatchaga esa kvadrat shaklidagi narsalarni qo'yamiz. Apelsin doira shaklida. Demak, uning joyi qayer? Juda to'g'ri. Birinchi savatcha. Koptokchi bolajonlar, juda to'g'ri. Doira shaklida. Uni ham birinchi savatchaga joylaymiz. Rasm qanday shaklda? Kvadrat shaklida. Aytinglarchi, uning joyi ikkinchi savatchada. Juda to'g'ri. Shirin kulchamizchi? Doira shaklida. Uni birinchi savatchaga joylaymiz. Barakalla. Yostig'imiz shakli kvadrat. Qani? Uni qaysi savatchaga joylashimiz kerak? Juda to'g'ri. Ikkinchi savatchaga. Tugmachamizchi? Juda to'g'ri, doira shaklida. Birinchi savatchada uning joyi. Gilamchamiz kvadrat shaklida. Ikkinchi savatchaga joyladik. Xuddi shunday. Ro'molchamiz ham. Iplar to'plami esa doira shaklida. Juda to'g'ri. Oxirgi narsamiz birinchi savatchaga solinadi. Qani ko'raylikchi bolalar. Endi bizda qanday to'plamlar hosil bo'ldi ekan? Mana, birinchi to'plam barchasi doira shaklidagi narsalar. Ikkinchi to'plam esa kvadrat shaklidagi narsalar. Endi esa aziz bolajonlar, mana shu narsalarni o'lchamlari bo'yicha taqqoslaymiz. Bizga ikkita savat kerak bo'ladi. Birinchi savatimiz kattaroq, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkinchisi kichikroq. Demak, katta narsalarni va kichik narsalarni ajratamiz. Apelsin. Juda to'g'ri. Kichkina, shuning uchun u ikkinchi savatga tushdi. Koptok esa katta. Uning joyi birinchi savatda. Rasm kichikroq, ya'ni biz uni ikkinchi savatga solamiz. Shirin kulchachi. Juda to'g'ri. U ham kichkina. Demak, u ikkinchi savatdan joy oladi. Yostiqqa e'tibor bering bolalar. Uning o'lchami qanday? Juda to'g'ri.
U katta. Demak, uni birinchi savatga solamiz. Tugumachi? Albatta, tuguma kichik. Uni ikkinchi savatga solamiz. Gilamchi? Katta. Qani, qani? Juda to'g'ri. Uning joyi birinchi savatda. Ro'molchachi? Kichkina. İkinci savatga solamiz. İplar toplami esa katta. Demak, iplar toplamini katta savatga solishimiz kerak. Qani ko'raylikchi? Endi qanday toplamlar hosil bo'ldi ekan? Mana ikkita toplam hosil bo'ldi. Birinchi toplamda katta narsalar, ikkinchi toplamda esa kichik narsalar. Demak, biz birinchi navbatda narsalarning ranglari bo'yicha to'plamlarga ajratdik. Ya'ni olov rang narsalar va havorang narsalar. Keyin esa biz ularni shakli bo'yicha to'plamlarga ajratdik. Doira shaklidagi va kvadrat shaklidagi. Oxirida esa biz ularni o'lchovlari bo'yicha katta va kichik deb to'plamlarga ajratdik. Sizga tushunarli bo'ldimi aziz bolajonlar? Barakalla. Demak, bu narsalarni rangi, shakli va o'lchamlari bo'yicha guruhlarga ajratish, ya'ni to'plamlarga ajratish edi. Endi esa mana shu topshirig'imizni biroz murakkablashtiramiz. Endi biz aziz bolajonlar, to'rt xil tasmali savatchalarni olamiz. Birinchisi yashil, keyingisi siyoh rang, uchinchi savatimiz ko'k tasmali, oxirgisi esa jigarrang tasmali savatchalar. Endi biz yashil rangli narsalarni tanlab savatchaga joylaymiz. Biz archadan boshlaymiz. Archaning rangi qanaqa? Yashil. Barakalla. Yana kaktus, u ham yashil rangda. Yana qani qani? Shar, yulduzcha shaklidagi shar. Poyiz, bayroqcha. Demak, bular barchasi yashil rangdagi narsalar. Yana bormaysiz o'quvchilar? Yo'q. Endi esa siyoh rang narsalarni topishimiz kerak. Yulduz, yana sehrli tayoqcha, barakalla. Bayram qutichamiz ham siyoh rang rangda. Bayram qalpog'i va o'quvchilar papkasi. Mana biz siyoh rang narsalarni soldik. Keyingi tasmali savatchamiz ko'k rangda. Qani? Olxo'ri, o'quvchilar uchun ryukzak, shar, chizig'ich va piramida. Mana bular hammasi ko'k rangda. Aziz o'quvchilar, endi jigarrang tasmali savatga narsalarni solamiz. Pechenye, jigarrang. Chodir, o'simlik, shokolad va jigarrangdagi eshik. Endi ko'raylikchi, bizda qanday to'plamlar hosil bo'ldi? Ya'ni yashil rangdagi, siyoh rangli, ko'k rangdagi va jigarrangdagi to'plamlar hosil bo'ldi. Endi esa aziz o'quvchilar, biz narsalarni shakllari bo'yicha to'plamlarga ajratamiz. Birinchi savatga uchburchak shakldagi narsalarni solamiz. Ikkinchisiga oval shaklidagi. Uchinchi savatga to'g'ri to'rtburchak shaklidagi. Oxirgi savatimizga esa yulduzcha shaklidagi narsalarni solamiz. Archadan boshlaymiz. Archaning shakli qanday? Uchburchak. Demak, u birinchi savatga tushadi. Keyingisi esa chodir.
U ham uchburchak shaklida. Uchburchak shaklidagi bayroqchani, piramidani va bayram qalpog'ini ham birinchi savatga solamiz. Endi esa avval shaklidagi narsalarni topib, uni ikkinchi savatga solamiz. Qani, diqqat qiling-chi. Avval shaklida nimalar bor? Olxo'ri, o'simlik, pufak, kaktus va qutucha. Yana bormaymiz o'quvchilar? Yo'q. Demak, biz hamma avval shakldagi narsalarni soldik. Endi 3-chi savatimizga to'g'ri to'rtburchak shaklidagi narsalarni topib solamiz. O'quvchilar papkasi, shokolad, yana to'g'ri to'rtburchak shakldagi nima? Juda to'g'ri. Chizig'ich. Vagon va eshik. U ham to'g'ri to'rtburchak shaklida. Mana ekranda yulduzcha shaklidagi narsalar qoldi. Biz ularni oxirgi savatchaga solamiz. Qani diqqat qiling-chi. Qaysi narsalar yulduzcha shaklida ekan? Pechenye. Dengiz yulduzi. O'quvchilar uchun ryukzak. Sehrli tayoqcha va pufak, u ham yulduzcha shaklida. Mana endi bir ko'raylikchi, qanday to'plamlar hosil bo'libdi. Birinchi to'plam barcha narsalar uchburchak shaklida. Ikkinchisi esa avval shaklidagi narsalar. Uchinchisi to'g'ri to'rtburchak shaklidagi narsalar to'plami. Oxirgisi yulduzcha shaklidagi narsalar to'plami ekan. Endi esa aziz o'quvchilar, biz narsalarni katta kichikligi bo'yicha to'plamlarga ajratamiz. Ya'ni eng katta savat, undan kichikroq, undan kichikroq, oxirgisi esa eng kichkinasi. Katta narsalarni topib savatga solamiz. Archa. O'quvchilar uchun ryukzak. Yana qani? Katta narsalar. Pufak. Juda ham to'g'ri. Vagon. Eshik. Bular katta narsalar edi. Endi undan kichikroq bo'lgan narsalar. O'quvchilar portfeli. Yulduz. Chodir. Kaktus. Yana bayram qalpog'i. Mana bular undan kichikroq hajmdagi narsalar edi. Endi esa undan ham kichikroqlarini tanlaymiz. O'simlik, shokolad, sehrli tayoqcha, piramida va pufakcha. Mana bular undan kichikroq narsalar. Ekranda endi eng kichkina narsalar qoldi aziz o'quvchilar. Bularni eng kichkina savatga joylashimiz kerak. Ya'ni pechenye, olxo'ri, chizig'ich va bayroqcha. Mana biz oxirida qutichani ham eng kichkina savatchaga soldik. Aziz o'quvchilar, mana birinchi to'plamimizda eng katta o'lchamdagi narsalar. Keyingisi undan kichikroq. Undan keyingisi yana ham kichikroq. Oxirida esa eng kichkina hajmdagi narsalarni savatchalarga joyladik. Demak, biz sizlar bilan ushbu narsalarni birinchi bor ranglari bo'yicha to'plamlarga ajratib oldik. Keyin esa ularning shakllari bo'yicha to'plamlarga ajratdik. Ya'ni uchburchak shaklidagi, avval shaklidagi, to'g'ri to'rtburchak shaklidagi va yulduzcha shaklidagi to'plamlarni hosil qildik. Keyin esa
Ularni o'lchamlari, ya'ni katta kichikligi bo'yicha 4 ta savatga solib, 4 xil to'plam hosil qildik. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, sizlarga narsalarni o'lchamlari bo'yicha to'plamlarga ajratish mavzusi tushunarli bo'ldi. Endi esa aziz o'quvchilar, matematika darsligingizning 9-sahifasini oching. 9-sahifasida men sizlarga yuqorida tushuntirgan mavzuim bo'yicha rasmlar aks ettirilgan. Hozir ekranda men shu rasmlarni bittasini sizga tushuntirib beraman. Diqqat qiling. Ekranda nechta to'plam aks ettirilgan? Barakalla. Ekranda 2 to'plam aks ettirilgan. Bu 1-chi va 2-chi to'plam. 1-chi to'plamdagi narsalar nomini aytamiz. Sigir, qo'y, echki, it. Bularni bir so'z bilan nima deyish mumkin? Barakallaysiz bolajonlar, bular uy hayvonlari. Demak, bu uy hayvonlari to'plami. Endi 2-chi rasmga qaraymiz. U yerda nimalar tasvirlangan? Tulki, yo'lbars, ayiq va bo'ri. Bularchi? Axir bular ham hayvonlar-ku, bolajonlar. Juda to'g'ri. Bular yovvoyi hayvonlar. Demak, biz barchasini, ikkala to'plamni ham hayvonlar deb ataymiz. Lekin ularni bir-biridan farqi, 1-chi to'plamda uy hayvonlari aks ettirilgan. 2-chi to'plamda esa yovvoyi hayvonlar aks ettirilgan. Aziz ota-onalar, mana shu 9-sahifasidagi keyingi rasmlarni siz farzandingiz bilan birgalikda ranglari, shakli va hajmlari yuzasidan to'plamlarga ajratib suhbatlar o'tkazing. Endi diqqatingizni ekranga qarating. Men sizlarga bu yerda matematika daftaridagi topshiriqni tushuntirib o'taman. Matematika daftarimizda anorlar va geometrik shakllar aks ettirilgan. Qani, anorlar nechta ekan? Juda to'g'ri. 8 ta anor aks ettirilgan. Geometrik shakllar esa 2 xil rangda berilgan. Aziz o'quvchilar, aytingchi, nima uchun geometrik shakllarni men 2 xil rangda aks ettirdim? Va mana bu 3 ta geometrik shaklni to'plamga ajratib qo'ydim. Zirak o'quvchilar, buni darrov topishda, aziz o'quvchilar. Demak, mana bu 3 ta shaklimiz 4 ta burchakka va 4 ta tomonga ega. Shuning uchun bularni bitta to'plam qilib ajratish mumkin. Endi keyingi rasmdagi shakllar esa turli xil. 3 burchakning 3 ta burchagi va 3 ta tomoni bor. Keyingisi 6 burchak. Undan keyingisi 3 burchak. Undan keyingisi esa 5 burchak. Endi anorlarga diqqat qiling. Nima uchun bu yerda 3 ta anorni bitta to'plamga ajratilgan? Juda to'g'ri. Demak, bu anorlarning soni mana bu shakllarning soniga teng. Shuning uchun ular bitta to'plamga ajratilgan. Aziz o'quvchilar, endi matematika daftarimiz bilan ishlaymiz. Matematika daftaringizni 6-sahifasini oching. Ota-onalardan farzandingizga yordam berishingizni so'rab qolardim. 6-sahifasida yuqori qismida 4 ta katakni birlashtirilgan katta kvadratlar chizilgan. Hozir men doskada mana shu kvadratlarni chizishni ko'rsatib beraman. Diqqat bilan tinglaysiz, keyin esa men bilan birgalikda mana shu kvadratlarni chizasiz. Daftarimizdagi 4 ta katakchani birlashtirib katta kvadratlar chizamiz. Yuqoridan pastga, chapdan o'ngga, pastdan yuqoriga, o'ngdan chapga. Endi 2 ta katakcha qoldirib, yana
to'rtta ketakchani birlashtirib katta kvadrat chizamiz. Aziz ota-onalar, shu tarzda o'quvchilar daftarlariga katta kvadratlar chizishlariga yordam bering. Shu bilan bugungi matematika darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz.